Birem zo'r bo'ldi konsert. Hazz etib, dam olib, o'ynab, kulib keldim. Niyat etdim men. Ilohim, Allohim men shuningina yetkazsin. Shundab bir boshlab katta zalni to'ldirib, Xalqlar do'stligi san'at saroyida men ham o'zimni muxlislarim bilan shunday chiroyli konsert dastur etish nasib etsin deb dim niyat etdim. Va bugun meni ko'rish uchun muxlislarim kelgan ekan. Mehrlaringizni dim his etdim. Hammasi uchun rahmat. Mehr muhabbat uchun, hurmat uchun katta rahmat hammangizga. Sizlarni men ham dim yaxshi ko'raman. Sizlar meni shab yaxshi ko'rsangizlar, men ham sizlarni shunday yaxshi ko'raman. Sizlarni har biringni menga bo'lgan sevgingizda Allohimni sevgisi bor. Chunki Alloh sizlarni qalblaringizga solibdiki, menga mehr muhabbatli ekansizlar. Va ayb yurmaysizlar, oxirini dim qolib rasmga tushib bilmadim. Xudo xohlasa, yaxshi kunlarda o'zimni konsertimda ko'rish nasib etsin.